Marvel kinolarını yaxshi ko'rasiz mı? Marvel kinolari haqida eshitganmisiz? Marvel so'zining ma'nosini bilasiz mı? Bugun shu haqda kino tavsiya ruknida gaplashamiz. Sizga tavsiya qilmoqchi bo'lgan kinom bu Chernaya Pantera, ya'ni Qora Pantera, Qora Leopard filmi. Sizga ko'rganingizdan keyin o'ziga yarasha tuyg'ularni uyg'otsa ajab emas. Bilasiz mı? Cho'qintirgan ota filmining rejissori Francis Ford Coppola mana shu Marvel kinolarini qoralaganidan xabaringiz bor. Lekin Marvel kinolarini ham dunyo kinosini o'rni, dunyo kinosida o'ziga yarasha o'rni bor, o'ziga yarasha muxlislari bor. Shuning uchun ham ularni ham targ'ib qilishda qaysir ma'noda tanlab, ya'ni targ'ib qilishda biz davom etamiz. Bu Qora Pantera filmini rejissyorlari, ijodkorlari, o'sha komiksni yaratuvchilariga alohida minnatdorchilik bildirish kerak. Chunki juda yuksak g'oyalarni ko'tarib chiqqan, boshqa Marvel kinolarida bo'lmagan g'oyalar mana shu Qora Pantera filmida bor. Rejissor insonda aktyorlik mahoratidan tashqari, rejissorlik mahoratidan tashqari, operatorlik, rassomlik, bastakorlik xislatlaridan tashqari vatanparvarlik ilmi ham bo'lish kerak. Vatanni qaysir ma'noda ilg'ay bilish, vatanni tushunish, vatan ilmi ham bo'lish kerak rejissor odam. Shundagina filmlari, spektakllari yaxshi chiqadi. Mana shu Qora Panterada mana shu vatanparvarlik tuyg'usi ozgina ko'rsatilgan. O'sha to'qib chiqarilgan davlat, Wakanda davlati va o'sha to'qib chiqarilgan metal, vibranium va boshqa sizlarda qaysir ma'noda o'sha Afrika davlatlarini ulg'ayishi uchun, Afrika davlatlarini g'oyaviy o'sish uchun mana shu film xizmat qilsa ajab emas. Marvel so'zini ma'nosi bu chuda, ya'ni mo'jiza deyiladi. Vibranium bu o'ylab topilgan shunaqa bir komikslarda uchralgan metal. Mana shu Qora Pantera filmini ko'ring va fikrlaringizni bildiring. Rahmat hammaga.